Bu kiyimlar sizni bo'yingizni yana ham pastroq ko'rsatadi. Bo'yi past ayollarimiz uchun eng tashqi ko'rinishda qilinadigan xato bu katta printlardan foydalanish yoki bo'lmasam obrazda kontrast ranglardan to'g'ridan-to'g'ri foydalanish. Masalan, tepa qismiga qora, pastki qismiga oq yoki tepa qismi qizil, pastki qismi qora, misol uchun. Ana o'sha narsa ham bo'yni juda ham past ko'rsatadi. Yoki katta printlar, katta naqshlar, umuman proporsiyani to'g'ri qilmasdan noto'g'ri proporsiylar bilan figurani ko'rsatish ham bu bo'yni past ko'rsatadi. Endi ularga beriladigan tavsiyalar, asosiy tavsiya tepa pasti bir xil ko'rinadigan kiyimlar kiyish, oldida vertikallar hosil qilish, misol uchun kofta, ustidan pijak, oldi ochiq misol uchun, yoki tepa pasti bir xil rangdagi kofta yubka yoki ko'ylak yoki kostyum shim misol uchun. Printlardan, ya'ni matoga chizilgan naqshlarni maydalaridan foydalanish va minimum foydalanish. Iloji boricha katta aksessuarlar, katta taqinchoqlardan foydalanmaslik, iloji boricha katta hajmdagi sumkalardan foydalanmaslik. Mana bularning hammasi bo'yni yana ham past ko'rsatadi. Qizlarimiz aksincha o'ylashadiki, kabluk baland oyoq kiyim kiysam baland ko'rinaman yoki o'zimga bir o'lcham katta kiyim kiysam balandroq ko'rinaman deb birinchi o'rinda inson o'zini qabul qilish kerak. Alloh biz qanday bo'lishimiz kerak bo'lsa, shunday qilib yaratib qo'ygan o'zi. Uni boricha qabul qilib, o'sha oyoq kiyimingizni kiying, o'sha tanlayotgan kiyimingizni kiying, faqat uni ozgina did bilan tanlasangiz yetarli deb o'ylayman.